Agar reklamaga sarflangan hamma pul mahsulotning sifatini oshirishga sarflansa, bunday mahsulot hech qachon reklamaga muhtoj bo'lmaydi. Will Rogers. Salom, qadrli obunachilarimiz va kanalimiz mehmonlari. Juda ko'pchilik obunachilarimiz Semichka og'a haqida biznes g'oyamizning ikkinchi qismini chiqarishni iltimos qilishdi. Biz esa ushbu taklifni boshqacha shaklda ko'rib chiqishga qaror qildik. Bu video o'simlik yog'i ishlab chiqarishga qiziqqan har qanday odamni qiziqtirishi aniq. Chunki bugun biz sizlarga kunjut, bodom, pista, zig'ir, loviya, yeryong'oq, oshqovoq urug'i, makka jo'xori va albatta semichkadan davlat standartlariga javob beradigan o'simlik yog'i ishlab chiqarish haqida ma'lumot beramiz. Bunday ishlab chiqarish liniyamiz yaxshigina sarmoya, kattagina joy va bir necha ishchilarni talab qiladi. Evaziga esa bizni avtomatlashtirgan sex, yuqori sifatli mahsulot va mumaygina daromad kutmoqda. Ha mayli, bu kirish so'zlari edi. Endi asosiy ishga o'tamiz. Bu ishni boshlash uchun bizga birinchi navbatda kamida 200 kvadrat metr joy kerak bo'ladi. Bu joyimiz iloji boricha toza va ozoda bo'lishi kerak. Joyimiz tayyor bo'lgandan keyin o'simlik yog'i ishlab chiqarish liniyasini sotib olamiz. Bu liniya juda ko'p narsalardan yog' ishlab chiqara oladi. Shuning uchun narxi ham shunga yarasha, hajmi ham ancha katta. Demak, bunday liniyani sotib olish uchun har doimgidek uskunalar.uz saytiga yoki ekraningizdagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qilamiz. Ushbu liniyamiz xomashyoni ko'tarib beruvchi ikkita uskuna, tozalovchi uskuna, qovurish uskunasi, siqish usuli orqali xomashyodan yog' olish uskunasi, filtrlash uskunasi, rafinatsiyalash uskunasi, ultrabinafsha nurlar orqali sterillash uskunasi, yog'ni idishlarga quyish va ularni qadoqlash uskunalari kiradi. Ko'rib turganingizdek, ko'p turdagi o'simliklardan yog' ishlab chiqarishga mo'ljallangan universal liniyamiz 9 ta uskunadan iborat. Bunday liniya 25800 AQSh dollar turadi. Agar sizda buncha mablag' bo'lmasa, bu ishni boshlash uchun bir imkoniyat bor. O'z tadbirkorligini boshlamoqchi bo'lganlar uchun qulay sharoitda kreditlar berilmoqda. Agar bank sizga kredit berishga rozi bo'lsa, biz uskunalarimizni ana shu kredit evaziga ham sotaveramiz. Mayli, mavzudan uzoqlashmasdan ishga qaytamiz. Uskunalarni sotib olib, uni tayyorlab qo'ygan seximizga o'rnatamiz. Bu sexda uskunalar soni va ularning hajmi katta bo'lgani uchun maxsus tayyorlangan ustalargina o'rnata oladi. Bunday ustalarni ham o'zimiz topib beramiz. Usta haqiga va yo'l kirasiga 3-4 so'm bersangiz bo'lgani. Uskunalarimiz o'rnatilgandan keyin sanitariya nazoratidan ruxsat olish kerak. Bu unchalik qiyin ish emas. Chunki yuqorida aytib o'tganimizdek, biz taklif qilayotgan o'simliklardan yog' olish liniyasi barcha sanitariya talablariga to'liq javob beradi va ular zanglamas metallardan ishlab chiqarilgan. Endi bemalol ishni boshlasak ham bo'laveradi. Bu uskunamiz universal bo'lib, juda ko'p narsalardan yog' ishlab chiqara oladi. Shuning uchun biz hozircha semichkadan yog' olish usulini aytib o'tamiz. Demak, biz xomashyo sifatida oddiy semichkadan foydalanamiz. Sotib olingan semichkalarimizni ko'tarib berish uskunasiga solamiz. Bu uskunamiz soatiga 400-500 kg xomashyoni uzatish imkoniyatiga ega. Semichka uzatish uskunasi orqali tozalash uskunasiga to'kiladi. Bu uskunamiz semichkani mayda pochoq, tosh, qum va har xil ortiqcha narsalardan elab beradi. Bu uskunamiz ham soatiga 400-500 kg xomashyoni tozalay oladi. Elakdan chiqqan semichkalar qovurish uskunasiga uzatiladi. Qovurish uskunamiz semichkalarni ma'lum bir issiqlikda qovurib beradi. Agar semichkalar katta issiqlikda qovurilsa, ulardan olingan yog' sifati va miqdori tushib ketadi. Ana shuning uchun semichkani aynan 100-110 daraja issiqlikda qovurish kerak. Qovurish uskunamiz soatiga 300-400 kg semichkani qovura oladi. Undan chiqqan semichkalar press tomon yo'l oladi. Presslash uskunamiz xomashyoni katta bosim ostida siqadi. Ana shu bosim orqali xomashyodagi yog' sekin asta sizib chiqadi. Press soatiga 300-350 kg semichkadan yog'ni va pochog'ini alohida qilib ajrata oladi. Bu uskunamiz yog'ni juda ko'plab filtrlar orqali o'tkazib, yog'dagi mikroelementlarni ushlab qoladi. Toza yog'ni esa o'tkazib yuboradi. Bu filtrimiz soatiga 80 kg yog'ni tozalay oladi. Ana endi filtrlangan yog'imizni rafinatsiyalash uskunasiga uzatamiz. Bu uskunaning bajaradigan ishlari juda ko'p. U yog'ni qizdirib, gidratlab, alkallab, suvsizlantirib, dezodoratsiya qiladi. Bu jarayon 8 soat vaqt talab qiladi va bu vaqt ichida 500 kg yog'ni rafinatsiyalash mumkin. Bu uskunamizning 4 ta baki va 3 ta nasosi bor. Shuning uchun uskunaning uzunligi 7 metr va og'irligi 1,5 tonna. Yog'imizni shuncha tozaladik, endi sotsak ham bo'lar dersiz. Lekin sotuvgacha yana 3 ta bosqich bor. Rafinatsiyalangan yog' uzoq vaqt saqlanishi uchun uni sterillash kerak. Bunda bizga ultrabinafsha nurlar orqali sterillash uskunamiz yordam beradi va u soatiga 150-200 litr yog'ni sterillash imkoniyatiga ega.
Sterillangan yog'ni yana bitta uskunamiz orqali idishlarga quyamiz. Ana shundan keyin qadoqlash uskunasi yordamida ularning qopqoqlarini yopamiz. Mana shunaqa gaplar. Hamma talablarga javob beradigan, sifatli va narxi bo'yicha chet elda ishlab chiqarilgan yog'lar bilan raqobatlasha oladigan o'simlik yog'larimizni ishlab chiqarish jarayoni shulardan iborat. Ana endi shuncha mehnat sarflab, ishlab chiqargan mahsulotimizning tan narxi qancha bo'lishi, mahsulotimizning ulgurji narxda qanchadan sotilishi va bizga qancha foyda qolishi haqida aytib o'tamiz. Demak, o'simlik yog'i ishlab chiqarish liniyamiz sutkasiga bemalol 1 tonna yog' ishlab chiqara oladi. Buncha yog'ni ishlab chiqarish uchun bizga 3 tonna xom semichka kerak bo'ladi. Hozir bozorlarimizda tuz qo'shib qovurilgan, tozalangan va elakdan o'tkazilgan semichka 1 kilogrammi 1 dollar 10 sent, xom semichka esa 90 sent atrofida sotilmoqda. Lekin bizga bunday qimmat semichkaning keragi yo'q. Agar shunchaki bozordan semichka sotib olib yog' ishlab chiqarsak, foyda juda ham kam qoladi. Biz boshqacha yo'l tutamiz. Ma'lumki, Qozog'iston va Rossiyada semichka yetishtirish uchun 10 ming gektarlab yer ajratilgan. Shuning uchun ham bizning biznesimiz uchun aynan shu davlatlardan xom semichkani olib kelish foydali bo'ladi. Bizning esa bunday ishga vaqtimiz yo'q. Lekin biz obunachilarimiz uchun Qozog'istondan Toshkentga vagonlarda semichka olib kelib beradigan tadbirkorni topib qo'ydik. Agar semichkani shunday ulgurji sotib olinsa, uning 1 tonnasi 320 dollarga borib taqaladi. Biz bunga boshqa xarajatlarni ham qo'shib 350 dollar deb belgilaymiz. Endi biz sotuvga chiqarmoqchi bo'lgan yog'ning tan narxi qanchadan tushishini hisoblab ko'rsak, 3 tonna semichkadan 1 tonna yoki 1070 litr o'simlik yog'i olish mumkin. 3 tonna semichkaning ulgurji narxi va uni sexga olib kelish xarajatlari 1050 dollarga tushadi. Bu ishlarni bajarish uchun bizga 3ta ishchi kerak bo'lib, ularning kunlik ish haqi 18 dollarga to'g'ri keladi. Liniyamizdagi hamma uskunalarning elektr energiya sarfi soatiga 50 kilovatt va 10 soatda o'rtacha 12 dollarni tashkil etadi. 200 kvadrat metr joy uchun ijara puli oyiga taxminan 200 dollar va kuniga 7 dollarga to'g'ri keladi. Endi ishlab chiqarish liniyasi uchun sutkasiga 5 kub ichimlik suv kerak bo'ladi. Bu esa bizga 15 sentga to'g'ri keladi. Endi 1 tonna yog' uchun 215 ta 5 litrlik idish, shu idishlarga qopqoq va etiketka kerak bo'ladi. Bitta 5 litrlik idish, bitta qopqoq va bitta etiketka 26 sentga tushadi. 215 tasi esa 56 dollarga borib taqaladi. Demak, 1070 litr yog' ishlab chiqarish uchun sarf xarajatimiz ko'pi bilan 1150 dollar atrofida bo'lar ekan. Bundan kelib chiqib, 1 litr yog'ning tan narxi 1 dollar 7 sentga to'g'ri keladi. Bugungi kunda ulgurji bozorlarda aynan shunday sifatga ega bo'lgan yog'larni ishlab chiqaruvchilardan 1 dollar 20 sentdan sotib olishib, 1 dollar 34 sentga sotishmoqda. Ko'rinib turibdiki, 1 litr yog'dan atigi 10 sentgina foyda qolar ekan. Bu juda ham ozga o'xshaydi. Lekin masalaning boshqa tarafi ham bor. Bizning liniyamiz avtomatlashtirilgan va u bir kunda kamida 10 soat to'xtovsiz va bexato ishlayveradi. Shuning uchun o'zimizni qiynamay, bir kunda 10 soat, bir oyda esa 25 kun ishlagan taqdirimizda ham oyiga bemalol 25 ming litr o'simlik yog'i ishlab chiqarish mumkin. 1 litr yog'dan 13 sent qolsa, bir oyda 3250 dollar daromad topsa bo'lar ekan. Bundan tashqari, semichkadan ajralib chiqqan pochoq ham chorva mollari uchun juda foydali oziqa bo'lib, semirtirish jihatdan kunjaraga yaqin turadi. 3 tonna semichkadan 1 tonna yog' olinsa, 300 kg chiqindiga va 1 tonna 700 kg ana shunday pochoqqa chiqib ketadi. Bunday pochoqning 1 kg ulgurji narxda 6 sentdan sotiladi. Seximizdan chiqqan 1 oylik pochoq esa 2550 dollarga tushadi. Ha azizlar, semichkadan olingan pochoq o'simlik yog'i bilan tengma-teng daromad olib keladi. Ana endi bir oyda semichka yog'idan tushgan 3250 dollar va uning pochog'idan tushgan 2550 dollarni qo'shsak, oyiga 5880 dollar daromad qolar ekan. Lekin bu sof foyda emas. Undan yo'l xarajatlari, 5%lik soliqni ayirib tashlash kerak. 5800 dollar foyda uchun 300 dollar daromad solig'i to'lanadi. Ha endi shuncha yog'ni bozorga olib borib sotish, xomashyoni olib kelish kabi yo'l xarajatlari uchun 250 dollarni ayirib tashlaymiz. Keyingi navbatda ishlab chiqarish jarayonida yuz berishi mumkin bo'lgan rejadan tashqari xarajatlar uchun ham har ehtimolga qarshi 250 dollarni ehtiyot qilib qo'yamiz. Lekin oyiga 5000 dollar topish unchalik ham oson ish emas. Oyiga shuncha foyda keltirib turish uchun 9 ta uskunaga 25800 dollar ajratish kerak. Bundan tashqari 9 ta uskunamiz 3 tonnadan oshiq vaznga ega. Ularning Toshkentdan uyingizga olib borish uchun 300 dollar yo'l kira to'lashga to'g'ri keladi. Uskunalarning hammasi mutlaqo yangi va zamonaviy bo'lib, ularni o'rnatish ishlari bir necha kunga cho'ziladi va ularni o'rnatish xizmati 1200 dollarga tushadi. Xullas, bu ishni boshlash uchun 27300 dollar sexni tayyorlashga va yana shuncha bir oyga yetadigan 75 tonna xom semichka sotib olish uchun kerak bo'ladi.
Mana shunaqa gaplar. O'zimiz oxirida bunday sexdan chiqqan o'simlik yog'i yuqori sifatli ekanligini va bunday yog' do'konlarda 1.5 dollardan kam sotilmasligini ham aytib o'tishni lozim topdik. Aslida ham shunday bo'lish kerak. Chunki qish faslida 1 kilogram pomidorning narxi 1 litr yog'ning narxi bilan tenglashib qoladi. Qolaversa, biz bugun faqat semichkadan o'simlik yog'i olish qancha foyda keltirishini hisobladik xolos. Bu seximiz esa juda ko'plab narsalardan yog' olish imkoniyatiga ega. Bunda yog'larni esa xaridorlar talabiga va xomashyo narxiga qarab chiqarib ko'rish kerak. Aytgancha, 2018-yildan boshlab o'z ishini yangi boshlagan tadbirkorlar 2 yilgacha soliqlardan ozod etilishi mumkin. Bu juda ham yaxshi yangilik. Bunday imkoniyatni yaratib bergan uchun kimga rahmat aytishni hammamiz juda ham yaxshi bilamiz. Agar sizda ham shunday imkoniyatlardan foydalanib qolish istagi tug'ilgan bo'lsa, www.uskunalar.uz saytiga tashrif buyuring. U yerda keltirilgan yuzlab uskunalar haqida ma'lumot oling. Biz esa sizga o'z ishingizni boshlashingizda qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. Barcha o'zbeklarga ta'zim ila Karam Kanal jamoasi va China Leasing Impex mas'uliyati cheklangan jamiyati.